Uzbek Tigers endi musobaqalarda ishtirok etmaydi. Assalomu alaykum azizlar. Siz bilan Uzbek TV kanali. Boks bo'yicha Butunjahon boks seriyasida O'zbekiston sharafini Uzbek Tigers jamoasi himoya qilayotganidan xabaringiz bor. Ammo jamoa ushbu mavsumda boshqa janglar o'tkazmaydi. Bu haqda bugun O'zbekiston Milliy akademik drama teatrida O'zbekiston Respublikasi Jismoniy tarbiya va sport vazirligi tashkil etilganiga bag'ishlangan yig'ilishda ma'lum qilingan. Eslatib o'tamiz, O'zbek Tigers bu mavsumda Amerika guruhida Kuba, Kolumbiya va Venezuela jamoalari bokschilariga qarshi jang o'tkazishi lozim edi. 9-fevral kuni Kuba Domadorisga qarshi o'tgan jangda vakillarimiz 0-5 hisobida mag'lubiyatga uchragandilar. O'zbek Tigers musobaqalarini nima uchun tark etgani hozircha ma'lum emas.